Yana kuchli yomg'ir kuchayayotgan va sadaqa bergan prezidentlar. Janubiy Koreya xursand. O'zbekiston, mintaqa va dunyoda nima gaplar? So'nggi tafsilotlar. O'zbekistonda yana kuchli yomg'ir yog'ish kutilmoqda. Kuni kecha Buxoro, Navoiy, Qashqadaryo va Samarqand shundoq ham kutilmagan tabiiy ofatlarga sahna bo'lgan. Kuchli shamol va yog'ingarchiliklar bir kishini o'ldirgan, yana o'nlabini yaralagan, jiddiy moddiy talafotlarga sabab bo'lgan. Eng ko'p Buxoro viloyati ziyon chekkandi. Amaldagi kuchaytirilgan tartib va karantin rejimiga qaramay, shaxsan prezident Mirziyoyevning o'zi Buxoroni borib ko'rgan, safar ortidan O'zbekiston prezidenti buning o'tgan 100 yilda ko'rilmagan juda katta ofat ekanini aytgandi. O'zbekistonda koronavirusga chalinganlar soni rasman 2000 kishidan ortgan. Bugun 30 aprel kuni O'zbekistonda ilk bor rasman koronavirus aniqlanganiga roppa-rosa 45 kun bo'ladi. Jami tuzalganlar soni esa 1000 dan oshgan. Koronavirusdan davolanayotganlarnikidan ortgan. Bu nimaning dalolati ekani ma'lum emas. Koronavirus cho'qqisiga chiqib chiqmagani ham hanuz noayonligicha qolmoqda. Ammo kecha chorshanba kuni prezident Mirziyoyev koronavirus bilan bog'liq epidemiologik vaziyat barqarorlashayotganini aytgandi. Qo'shni Qozog'istonda nimalar bo'lmoqda? Global koronavirus pandemiyasi manzarasida Qozog'iston prezidentining vakolatlari yanada kengayishi mumkin. Ma'lum bo'lishicha, bunga koronavirus bois mamlakatda amalda bo'lgan va yaqinda 11 mayga qadar uzaytirilgan favqulodda vaziyat holati sabab bo'lgan. Qozog'iston parlamentining quyi palatasi kuni kecha bu xususdagi qonun loyihasini birinchi o'qishdayoq qabul qilgan. Ma'lum bo'lishicha, yangi qonun loyihasi hozirgisiga o'xshash favqulodda vaziyat holatlarida mamlakatda ijtimoiy-iqtisodiy barqarorlikni ta'minlash uchun tezkor choralar qabul qilish imkoniyatini beradi. Bunaqasi esa halicha koronavirus rasman qayd etilgan biror bir markaziy Osiyo davlatida kuzatilmagan. Tojikistondachi, nima gap? Bugun Tojikistonda ilk bor rasman koronavirus hollari qayd etilgan. Global koronavirus pandemiya sharoitida Tojikiston parlamentining quyi palatasida boshqa bir masala kun tartibiga chiqqan. Ismlardagi ruscha qo'shimchalarni taqiqlash to'g'risidagi hukumat taklifi qo'llab-quvvatlangan. Xuddi shu manzarada Turkmanistonda nimalar bo'lmoqda? Ramazonning ilk kunlarida Turkmaniston prezidenti Ashxoboddagi masjidga chiqqan, sadaqa bergan, keksalar bilan qo'l siqishgan, gaplashgan, suratlarda joy namoz ustida ham ko'rilgan, masjiddagilar bilan birga taomlangan. Hozircha Turkmanistonda koronavirus rasman aniqlanmagan. Janubiy Koreyachi, nega bugun sarlavhalarda? Janubiy Koreyaning o'zida biror bir yangi koronavirus holati qayd etilmagani kunning eng muhim yangiliklaridan biriga aylangan xabar sarlavhalarga chiqqan. Janubiy Koreya dunyoning eng ko'p sondagi o'zbekistonliklar turli ish, yumush va tahsilda band sanoqli davlatlardan bittasi bo'ladi. Agar rasmiy ma'lumotlarga tayanilsa, orada kechgan vaqt davomida Janubiy Koreyadagi faqat bir nafar O'zbekiston fuqarosi koronavirusga chalingan.